O'zbekiston Respublikasida suv va issiqlik ta'minoti sohasida tariflarni tartibga solish tizimlari, islohotlar uchun imkoniyatlar. Respublika Moliya vazirligi hamda Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki hamkorligida tashkil etilgan seminar ana shu mavzuga bag'ishlandi. Davra suhbatining mavzusi tasodifiy tanlanmagan. Bu soha bugungi kunda mamlakat aholisi tomonidan eng ko'p muhokama qilinayotgan dolzarb masalalardan biridir. Xususan, hozirda aholiga elektr energiyasini sifatli yetkazib berish, kommunal xizmatlar narxlarining ko'tarilishi tashvishga solmoqda. Ishtirokchilar fikricha, ijtimoiy yo'nalish har doim mamlakatimiz iqtisodiy siyosatining ajralmas bir jihati bo'lib kelgan. Hukumat kommunal xizmatlar tariflari aholi uchun imkon qadar qulay bo'lishiga va ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlar uchun zaruriy yordam olishlariga katta e'tibor beradi. Bu biznes va davlat o'rtasidagi o'zaro munosabatlarni ta'minlashning eng maqbul mexanizmlaridan biridir. U ham davlat ham xususiy sektor hamkorligida ustunlikka ega. Ya'ni bugungi kunda yirik infratuzilma loyihalarini amalga oshirish uchun juda katta investitsiyalar kerak va bu mexanizm byudjet va investitsiyalar hajmiga cheklovlarni yengishga imkon beradi. Infratuzilmalarni modernizatsiyalashni tezlashtirish uchun xususiy sektor mablag'laridan foydalaniladi. Davlatimiz rahbari Fransiyaga davlat tashrifi doirasida Veolia kompaniyasi bilan bir qator bitim va memorandumlar imzoladi. Dastlabki kelishuvlarga muvofiq, kelgusi yilning apreldan boshlab kompaniya tezkor xizmatlarni amalga oshirishga kirishadi. Anjumanda ta'kidlandiki, davlat tariflar sezilarli darajada oshgan taqdirda uning ma'lum qismini xususiy sherigiga qoplash qobiliyatiga ega va shu yo'l orqali tariflar o'sishini cheklab, ularni aholi uchun maqbul darajada saqlab qolish mumkin. Bularning barchasi iqtisodiy islohotlar davrida ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lganlarga yordam berishga qaratilgan birlashgan strategiyaning bir qismidir. Bu yerda bo'lishdan juda mamnunman. O'ylaymanki, mamlakatingiz iqtisodiy rivojlanishiga o'z hissamni qo'sha olaman. Mening maqsadim davlat xususiy sherikchilik hamkorligini joriy etish. Uning konsepsiyasi xususiylashtirish va davlat mexanizmlarini tuzish kabi tushunchalar bilan chambarchas bog'liqdir. Bizning sa'y-harakatlarimiz o'z navbatida infratuzilmani takomillashtirishga va innovatsion mexanizmlarni joriy qilishga yordam beradi. Eng muhimi, taqdim qilinayotgan xizmatlar va shart-sharoitlar yaxshilanadi. Ijtimoiy hayotning farovonligi oshadi. Tadbirda shuningdek Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki boshqaruvchi direktorining ma'ruzalari tinglandi. Qozog'iston Respublikasida tariflarni tartibga solishni takomillashtirish bo'yicha Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki loyihasi xalqaro amaliyotga qisqacha sharh berildi. Shuningdek, tariflarni tartibga solishning rag'batlantiruvchi usulini ishlab chiqish va amalga oshirish jarayoni haqida ma'lumot berildi.